بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيز لار دوستلار دوسلار لار رمضان كريم قرآن آية ro'za oyi saxovat oyi va to'laligicha boshidan oxirigacha duo qilish oyi hamdir shuning uchun biz bugun ulug' ramazon oyida sizlar bilan duo va uning manzilasi va maqomi fazli borasida suhbatlashib o'tamiz chunki banda banda bo'lgani uchun ham doim duoga muhtoj bo'ladi agar tafakkur qilib ko'radigan bo'lsak duoda bandaning ikkala qo'llari osmonga qarab ochilgan cho'zilgan bo'ladi mana shu kayfiyatni bir ko'z oldimizga keltirib ko'raylik duoda bandaning ikkala qo'li oldinga cho'ziladi bir emas ikkala qo'li nima uchun nima ma'no bor bunda duoni cho'zilishi duoda duoda qo'lning cho'zilishi bu bandalik belgisidir ya'ni muhtojlik belgisidir so'rash degani soddagina qo'lni cho'zishda bandaning so'rash ma'nosi bor robbil alaminga muhtojligi ko'rinadi robbil alamindan so'rayotganligi izhor qilinadi duo qilishda nafaqat bu bandalik belgisidir duo birodarlar balki alloh subhanahu va taoloning al qodir al sami al basir al razzoq al aziz ismlari va sifatlari bor ekan banda duo qilishi vojibdir axir kimga ham duo qilsin hamma narsaga qodir bo'lgan allohga duo qilmasa hamma narsani eshitib turuvchi allohga duo qilmasa hamma narsani ko'rib turguvchi hammaga rizq berguvchi hamma ishga qodir va hammadan aziz qudratli va g'olib bo'lgan zotga duo qilmasa banda kimga ham duo qiladi demak duo qilish bandaga ham vojibdir hadis shariflarda rasuli akram sallallohu alayhi vasallam aytganlarki agar banda duo qilmasa allohning g'azabi keladi banda duo qilmasa allohning g'azabi keladi ho'p nima uchun banda duo qilmaydi bir o'ylab ko'rdingizmi odatda mutakabbir bo'lsa allohga o'zini muhtoj deb o'ylamasa ya'ni uning o'zining o'ylovi bo'ladi o'zining hisobi bo'ladi albatta bu hisob noqis kalta kaltabin hisob bo'ladi shundagina duo qilmasligi mumkin yoki mutlaqo bilmasa jaholati kabir bo'lsa ya'ni eng katta jaholatda bo'lsagina duo qilmasligi mumkin boshqa vaqtda banda albatta duo qiladi umuman duo qilmayman degan banda ham beixtiyor boshi devorga urilganda najot qolmagan vaqtda o'zi istamagan taqdirda ham a'zolari tili ko'zi yuzi qalbi butun vujudi allohga duo qilib yuborganini o'zi bilmaydi ayniqsa o'lim muhaqqaq bo'lganda o'lim unga xavf xatar yaqin ya'ni aniq bo'lganda fir'avn ham duo qilib yuborgan edi boshiga kelayotgan dengiz to'lqinini suvni ko'rib halokatini tushunib yetgach darrov duo qilib allohga o'zining musulmonligini izhor qilgan edi ammo uning iymoni kechikkan iymon edi demak banda duoga muhtoj bo'lar ekan birodarlar duo ibodat bo'ladi noman ibn bashir roziyallohu anhudan imom ahmad rivoyat qilganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam al duau al ibadatu dedilar duo ibodatdir dedilarda de. so'ngra qur'oni karimdagi v robbukum uduuni astajiblakum ya'ni alloh subhanahu va taolo g'ofir surasining oltmishinchi oyatida marhamat qildiki va robbingiz aytdiki menga duo qilinglar sizlarga ijobat qilaman deb mana shu oyatni payg'ambar alayhissalom tilovat qildilar avval o'zlarining hadislarida duo ibodatdur dedilarda so'ngra ushbu oyatni o'qidilar demak duo ibodat bo'lgandan keyin balki ibodatning mag'zidir al u muhl ibada duo ibodatning iligidir mag'zidir dedilar payg'ambar alayhissalom demak shunday bo'lgandan keyin banda duoga har doim muhtoj bo'lgandan keyin duo bandaning bandalik belgisi bo'lgandan keyin banda albatta duo qilishi kerak lekin duo ibodat bo'lgani uchun va o'zining ilmi bo'lgani uchun duo o'rniga tushsagina qabul bo'lgani uchun banda duoni o'rganmog'i uning ilmi haqida ma'lumotga ega bo'lmog'i va so'ngra to'g'ri holda va ilmiga muvofiq duo qilishligi lozim bo'ladi chunki agar duo nomuvofiq bo'lsa ilmiga ya'ni to'g'ri kelmasdan qilingan duo noto'g'ri qilingan duo noto'g'ri kayfiyatda shariatga xilof bo'lgan kayfiyatda qilingan duo bo'lsa qabul bo'lmaydi bu Bo haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadisda rivoyat qilinganki u zot aytganlar kim agar zulm qilmasdan turib qarindoshlari bilan aloqani uzmasdan turib duo qilsa uning duosi uchta manzilida albatta ijovat bo'ladi dedilar birinchi manzili duosi darhol qabul bo'lib ijovat bo'ladi ikkinchi manzila duosi bir oz vaqt o'tib kechikib ijovat bo'ladi masalan ibrohim alayhisolamning duolari 80 yilda ijobat bo'lgan edi yoki yaqub alayhisolam o'g'illari yusufning ustida qilgan duolari bir necha yillardan keyin ijobat bo'lgan uchinchi manzila esa bu dunyoda ijobat bo'lmagan duo oxiratda savobga almashtirib beriladi banda qiyomat kuni tog'larday savoblarni o'ziga atalganligini ko'rgach so'raydiki bu nima va qayerdan keldi bu sening holi hayotli vaqtingda qilgan duolaringni ijobat bo'lmagani senga savob qilib berildi deyiladi shunda banda de, qaniydi dunyoda birorta duoyim ijobat bo'lmasayu bugun menga savob kerak bo'lgan kunda savob qilib berilsa edi deb orzu ham qiladi shuning uchun biz duo qabul bo'lishi uchun avvalambor unga nisbatan aqidamizni to'g'irlab olishimiz kerak ya'ni niyatimizni ko'nglimizni duo albatta qabul bo'ladi degan e'tiqodda duo qilishimiz lozimdir kimki duoyim qabul bo'lmayapti desa u juda katta noto'g'ri gapni gapirgan bo'ladi gunohkor bo'ladi musulmon odamning duosi qabul bo'lmasligi uning iymoniga xatar bo'ladi demak duoim albatta qabul bo'ladi degan ishonch bilan banda duo qilish kerak ikkilanib turib qilingan duo ham qabul bo'lmaydi ijobat bo'larmikan yo'qmikan allohga yetib borarmikan yetib bormasmikan qabul bo'larmikan bo'lmasmikan deb ikkilanib qilingan duo hargiz qabul bo'lmaydi duoni qat'iy ishonch bilan iymon bilan bajarish kerak ekan so'ngra duoni ijobatiga shoshilmaslik haqida payg'ambar alayhissalom buyurdilar duoni ijobatiga shoshilmaslik ya'ni ey parvardigor menga bu duoyimni bugunoq ijobat qil yoki besh kunda ijobat qil deb unga vaqt tayinlash banda uchun emas bandaning ishi duo qilish duoni to'g'ri qilish qachon qayerda qanday ijobat qilish bu alloh subhana va taoloning ishidir shuning uchun banda duosini ijobatiga shoshilmasa duosi qabul bo'ladi albatta <coughs> duo uchun qur'on va sunnatda ulkan o'rinlar berilgan ya'ni qur'oni karimda va rasul akram alayhissalotu vasalomning hadislarida duo haqida ko'p ma'lumotlar kelgan avvalambor duoning tarifi haqida gaplashib o'taylik duo deb tarif ulamolari aytadilarki duo deb bandadan paydo bo'ladigan talabga dalolat qiluvchi gap ammo o'sha gap huzu bilan siniqlik bilan bo'lsa shunga duo deyiladi va yana banda o'z hojatini robbisidan so'rashiga ham duo deyiladi va duou mashruun fi kulli in duo har qanday vaqtda va har qanday holatda mashrudir ya'ni duo qilishga buyurilganmiz duo qilish shariatga kiritilgan yana ibn hajar asqaloniy rahimaulloh o'zlarining fathul boriylarida duo haqida ajoyib bir tarifni keltiradilar جملةً ما تندشن ديال دي ده الدعاء هو إظهار غاية التذلل والإفتقار إلى الله والاستكانة له دعاء دب إنسان ده تذللنا يعني خار لناشنا إن يقار غاية سيا نقطة سيا تجنسك شخصلك الله تعالى فقير لجنة إن chegaraviy nuqtasida izhor qilishlikga duo deyiladi va yana alloh taologa suyanishga ham duo deyiladi albatta bu tariflardan boshqa yana go'zal va e, takmila to'ldiruvchi tariflar ko'p kelgan birodarlar lekin bizga mana shu kifoya qiladi bilib olishimizga demak duo bu faqat chiroyli so'zlarning terilgan shodasi emas ekan duo do'q po'pisa ohangida qilingan talab ham emas duo baland ovozda keltirilgan chiroyli qofiya ham emas duo yodlab olib she'r o'qish yoki qo'shiq aytish ham emas duo bandaning ichidan ya'ni qalbidan uning demak vujudining siniqligi hokisorligi bilan alloh subhanahu va taologa yolvorib o'zining muhtojligini ko'rsatib hojatini alloh subhanahu va taolodan demak sharaiy matnlarga muvofiq ya'ni ilmlarga muvofiq izhor qilishiga duo deyiladi sharaiy matnlar deganimiz azizlar qur'on va sunnatda ko'rsatilgan duo qilish usullaridir duo qilish muhim bo'lgani uchun qur'oni karim bizga duo qilishlikni o'rgatdi alloh taolo jumla o'tgan payg'ambarlariga duo qilishga buyuradi va payg'ambarlarning qilgan duolarini qur'onda keltirdi nima uchun nima uchun deb o'ylaysiz qur'on qiyomatgacha tilovat qilinadi sizu biz ya'ni ummat bandalar payg'ambarlarning qilgan to'g'ri duolarini o'rganib ana shu kayfiyatda bandalarning robbilariga duo qilish uchundir masalan hazati anas ibn Malik roziyallohu anhu aytgan edilarki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning aksar vaqti duosi Rabbana atina dunya hasana va fil hasana qina iihvazabanna duo bo'lardi shu duo bo'lardi deganlar demak payg'ambar alayhissalom ko'p bu duoni aytganlar bu qur'onda kelgan matndir alloh taolo o'rgatgan duo jamlovchi kalimalardan tarkib topgan duo qarang ushbu oyatga robbimiz bizga bu, bu dunyoning yaxshiligini ber deyapmiz va oxiratning yaxshiligini ham ber deyapmiz dunyoda nima ko'p yaxshilik ko'p oxiratda undan ham ko'p demak alloh taologa yaxshilikni sanash kerak emas olloh o'zi yaxshi biladi biz umumiy qilib yaxshilikni bitta qilib aytyapmiz alloh taolo bizga qaysi yaxshilik lozimligini va yaqin turganligini yaxshi biladi oxiratni yaxshiligini so'rayapmiz oxiratda qaysi yaxshilikka biz muhtoj bo'lishimizni bizdan ko'ra robbul alamin o'zi yaxshi biladi demak duoni ana shunday yani jamlovchi -ce kalimalar bilan qilishimiz kerak vaqina azaban nar oxirida yana do'zaxni azobidan saqlashlik so'raldi umumiy qilib Do do'zaxni azobi ko'p do'zaxning eshiklari ham ko'p azoblari ham ko'p ammo umumiy azob deyilsa alloh taolo o'zi biladi qaysi azobdan bizni saqlashini ba'zan ba'zi bir duogo'y odamlarning to'ylarda bazmlarda ma'raka marosimlarda baland qilib butun jamoatni o'z og'izlariga qaratib qilayotgan duo matnlariga qulog'imiz tushib qoladi ya'ni eshitib qolamiz alloh taolodan balo ofatlardan panoh berishni so'raydilarda u duogo'ylar so'ngra o'sha balo ofatlarni sanab ketadilar kimga sanayapti uni hech kim bilmaydi alloh taologa sanashni keragi yo'q osmon balosi yer balosi suv balosi quruq tuhmat bemahal o'lim yara chaqa va hokazo ana shu duoda g'uluvga ketish deyiladi duoda haddan oshish deyiladi va duoda birodarlar haddan oshib bo'lmaydi g'uluvga ketib bo'lmaydi xato qilishga haqqimiz yo'q bu haqda mashhur sahoba عبد الله ابن مغفل رضي الله عنه نين اوز فرزن لرغا كان تربية معالجة لرغا دقت لرغا ازدارت حديث سمع عبد الله ابن مغفل رضي الله عنه ابنه يقول اللهم إني أسألك قصر الأبيض من يمين الجنة إذا دخلتها عبد الله ابن مغفل اغلن دو كان اشتلر o'g'il aytardiki ey robbim menga jannatga kirganimdagi o'ng tomondagi oq ok qasrni ber xuddi o'zi shu borib qurib kelganday shunday deb duo qilardi shunda otalari abdullah ibn mug'affal o'g'illarni to'g'riladilar ya'ni nasihat qildilar ya bunay ey o'g'ilcham ey o'g'ilcham sen allohdan jannatni o'zini so'ra

poklikda haddan oshish degani bu vasvasa kasalligi birov qo'lini ellik marta yuvadi toza bo'lmayapti deb vasvas kasalligiga chalinish deyiladi duoda haddan oshishni misolini sahoba o'g'lining duosida ko'rsatib qo'ydi o'g'il maydalab jannatni ichidagi narsalarni so'rab so'rab boshlagan edi ota joyida to'g'riladi dediki ey o'g'ilcham sen jannatni o'zini so'ra jannatning ichidagi noz ne'matlar sening amalingga qarab beriladi va do'zaxning himoyasini o'zini so'ra bu robbul alaminning marhamati bo'ladi degan mazmunda va so'ngra qo'shib qo'ydiki men payg'ambarimizdan eshitganman mening ummatimdan duoda haddan oshadigan qavm chiqadi deganlarini o'g'illarni xatosini duoda haddan oshish deb sahoba to'g'irlab qo'ydi hisobladi va to'g'irlab qo'ydilar mana azizlar duoni ilmi u haqida qanchalik biz bilishimiz kerak bo'lgan va bundan boshqa yana qancha ma'lumotlar bor faqat bugun suhbatimiz cho'zilib ketmasligi uchun duoning kayfiyatini va tartibini biroz bayon qilib qo'ysak inshaalloh karim foydadan xoli bo'lmaydi duogo'y avvalambor tahoratlik holda qiblaga yuzlangan holda qo'llarini osmonga ochib ko'targan holda duo qiladi chunki ka'batulloh bizning namozdagi qiblamiz As-sama'u qiblatid duo osmon esa duoyimizning -du qiblasidir shuning uchun qo'llar osmonga ko'tariladi va albatta eng avval bismillahir rahmanir rahim bilan boshlanadi chunki har bir bismillah bilan boshlangan ish mo'tabar ish bo'ladi so'ngra duogo'y alhamdulillahi robbil alamin deb allohga hamdu sano aytadi va salotu vassalomu ala rasulihi muhammad va ala alihi va ashabihi ajmain deb payg'ambar alayhissalomga u zotning oila a'zolariga va ashoblariga salovat va salomlar duolar yo'llaydi so'ngra gunohlarni kechishligini allohdan so'raydi faqat duo qilganda asosiy shartlardan biri banda faqat o'ziga duo qilmasin ey xudoyim menga ber meni unday qil emas bizga ber deb jamoatni qo'shib duo qilish shartdir duo qabul bo'lishligi uchun bu shartdir ko'pchilikni jamoa musulmonlarni qo'shib duo qilish robbana g'ifirlana robbana atina masalan bizga ber bizni mag'firat qil degan buni ni misollarni keltirib o'tishimiz mumkin qur'ondan va sunnatdan so'ngra istig'for mag'firat so'ragandan keyin alloh subhanahu va taoloning demak oxiratga oid ne'matlari so'raladi jannat unga borish yo'li mag'firat solih amallar ya'ni avval uxroviy narsalar so'raladi undan keyin esa dunyoviy narsalar so'raydi o'zi ahli farzandlari nimaga ehtiyoj bo'lsa ta alloh taolodan so'raydi va buni faqat o'ziga emas hammaga so'raydi duo qilar ekan uning ishonchi iymoni ijobat bo'lishiga qattiq bo'ladi va ijobatiga shoshiltirmaydi duoda ovozni ko'tarib haddan oshmaydi shoshilib birov tushunmaydigan holatda ham duo qilmaydi duoning eng yaxshisi hokisorlik bilan va maxfiy qilingan duodir lekin jamoat bo'lsa odamlarga eshittirib duo qilinsa afzaldir ahsandir ya'ni yaxshidir so'ngra duo qilib bo'lgandan so'ng duosini salovat bilan yakunlaydi allohim massoli vasallam ala sayn muhammad va va ashabi ajma'in deb avvalida va oxirida salovat aytilgan duo xuddi qushning ikki qanotidek duoni robbil alaminni huzuriga olib chiqadi birodarlar va so'ngra bi rahmatika ya rahamar rohimin deb qo'llar yuzlarga bu zaylda silanadi sababi qo'l ochilib duo qilinayotganda biz umid qilamiz va ishonamizki alloh taoloning rahmati qo'limizga yog'ilmoqda va to'plangan rahmat bilan yuzimizni silaymiz uning barakasidan va nuridan umid qilamiz inshaalloh karim faqat bu duogo'y qarindoshlar bilan aloqani uzgan bo'lmasligi kerak va zolim ham bo'lmasligi kerak birodarlar chunki bu ikkalasining duosi qabul bo'lmaydi zolimning duosi qarindoshlar bilan aloqani uzgan odamning duosi qabul bo'lmaydi xuddi harom narsa iste'mol qilgan odamning duosi qabul bo'lmagandek birodarlar albatta buning farqiga borishimiz kerak ekan alloh va taolo o'zining qur'oni karimini qur'oni karimni ilohiy kalomni duo bilan boshlab duo bilan tugatgan suray fotiha duo surasi bilan quron boshlandi va surayi nos an nos surasi bilan tugatdiki surayi nos an nos surasi boshidan oxirigacha duo qul audi robbinas maliki nas ilahinas boshidan oxirigacha duo demak duo shunchalik muhimki birodarlar qur'onning boshiyu oxiri avvaliyu oxiri duo bilan davom etdi va biz hozir ramazon oyida turibmiz ramazon oyi ro'zasini farz qilgan oyatlarni o'qiyotgan bo'lsangiz qur'oni karimdan

ro'za haqida oyat davom etadi ungacha ham ro'za haqida oyatlar va undan keyin ham ro'za haqida oyatlar davom etadi orada mana shu şu oyat tushib qolgan bu oyatni ramazonga taalluqli joyi yo'q bu oyat duo oyati ma'nosida aytilyaptiki vaizabadi ani ey muhammad alayhissalom bandalarim sizdan men haqimda so'rasalar fa qorib deyapti fa inni qorib e'tibor qiling oyatga ey muhammad alayhissalom agar bandalarim sizdan men haqimda so'rasalar siz aytingki deyilmadi alloh taolo bizga shu qadar yaqinki birodarlar hatto oraga muhammad alayhissalom ham qo'shilmadilar qo'yilmadi vositachilikka ya'ni e'tibor qiling yana bir marta ey muhammad alayhissalom agar bandalarim sizdan men haqimda so'rasalar siz aytingki deyilishi kerak edi aslida gapni ketishi bo'yicha ammo unday deyilmayapti ey muhammad alayhissalom agar bandalarim sizdan men haqimda so'rasalar men yaqinman dedi o'zining yaqinligini o'rtaga vositachi qo'shmasdan zikr qildi alloh taolo fa men yaqinman ujibu daan da da duo qilguvchi duo qilsa duosini ijobat qilaman dedi duo qilguvchi duo qilsa degani duoni bilib to'g'ri qilsa degani endi ular ham menga ijovat qilsinlar menga iymon keltirsinlar shoyatki shunda rusht hidoyat topadilar shoyatki degani albatta rusht hidoyat topadilar demak bu oyat karima ro'za haqidagi oyatlarning orasida kelganligi ro'za ramazon bu duo oyidir birodarlar shuning uchun bu oyni g'animat bilib ko'proq duo qilaylik ammo duoni bilib qilaylik vaqtini makonini tarafini bu muhimdir duo qabul bo'ladigan makonlar bor masalan kabatulloh arafa kuni arafat tog'i Ar Ar muzdalifa mino masalan qur'onni bo'yida machidda jonamozning -ja ustida masalan va duo qiladigan vaqtlar bor solih amallarni qilgandan so'ng birovning og'irini yengil qilgandan so'ng qur'on tilovatdan keyin va hokazo albatta joylar va wa vaqtlar bor ammo alloh subhanahu va taolo bizga imkon berdimi har vaqt alloh taologa duo qilishlikni bilaylik alloh taologa yolvoraylik alloh taologa yuzlanaylik va u zotdan so'raylikki ramazoni karim so'raydigan narsamiz ko'p umum so'raganda butun dunyoga so'raylik butun musulmonlarga so'raylik alloh subhanahu va taolo bu dunyoga kelgan mana bu virus balosini pandemiyani butunlay asar bilan ko'tarsin butun dunyodan buning asari ham qolmasin inshaalloh karim va biz bandalar bundan to'g'ri sabog'imizni xulosamizni chiqaraylik robbil alamin subhanahu va taologa doim ana shunday yolvorib chiroyli bir duolarni qilaylik har doim chiroyli duo qilishga harakat qilaylik biz agar boshqalarni duo qilsak boshqalar bizni duo qiladilar ayniqsa birodarimizning ortidan g'oyibona qilgan duoyimiz inshaalloh karim albatta qabul bo'lajak sizlarning duolaringizni umid qilib qolgan holda bugungi suhbatimizni yakunlaymiz alloh subhana va taolo ramazoni karimni xayr barokatli qilsin jumla qilayotgan duolarimizni ijobat aylasin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh